Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlarga silos yopishdagi sir sinoatlarni yana bitta negativ tomonini ochib o'tmoqchiman do'stlar. Silosni yopishda bu xatoni hech qachon siz takrorlamang. Chunki buni biz sinovdan o'tkazdik va defekt chiqdi, ya'ni o'zini oqlamadi. Sotas pishgan makkani biz yopgandik. Orasida salmon pressni to'shab chiqamiz. Bir persepga ikkita salmon press to'shaganmiz, yarmidan buyog'iga. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, salmon press namini tortib olib, silosni chiritdi. Hozir mana shu endi chiriganlari ham musorga chiqmaydi, albatta yoyib qo'yamizda, lekin mana shu yarmidan buyog'ini salmoni bor joylar mana ko'rayotgan bo'lsangiz, salmon mana shu silosni namini tortib olib chirishini boshlabdi. Xuddi mana shu narsani bu yil agar siz silos yopmoqchi bo'lsangiz, bunday narsani hech qachon tavsiya qilmaymiz. Agar bedalik makka bo'lsa, albatta uni nami ko'p, yo sotasi pishmagan makka bo'lsa qilsa bo'ladi, chunki sotasi pishmagan makkaga qilganmiz, u juda o'zini yaxshi oqlagan. Bu lekin hozir sotasi pishgan payaga qilingan silosga umuman bo'lmas ekan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, salmoni turibdi, silos уже chirib boshlagan. Buni hozir endi yoyapmiz, xudo xohlasa. Shuni ham sizlarga video qilib ko'rsatib o'tib ketayin dedim. Bu narsani agar bu yil yopmoqchi bo'lsangiz, umuman bu narsani qilmang, tavsiya qilmaymiz do'stlar. Mana salmonni qarang, shunday turibdi, soy holatda. Namda tortib olgan o'zi. Mana bular chirib ketgan. Manaki. Shu salmon to'shalgan joygacha shunday holatda bo'lganda. Mana buni chirganini ham uvol bo'ladi deb shoshilmang. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu yerda yoyib qo'ydik birozrog'ini, bir 10 fartug'ini yoydik. Xudo xohlasa mana shuni ham quritib olgandan keyin bu quruq yemishdan ham, quruq bedadan ham вообще zo'r bo'ladi, chunki tuzli i poyasi ezilgan, yumshoqqina bo'lib turibdi. Mana shuni holatda nasib bo'lsa quritib olamiz, silos holatda qilib, keyin qishda bemalol quruq yemish sifatida salmonlashtirib beraversa bo'ladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu mana shunday holatda chirigan, endi hammasi emas, salgina chiriganini ham olib tashladik. Mana salmonimiz, mana shu salmon mana shunaqa qilib chiritgan. Salmon yumshoq bo'lib silos bilan birga yeydi deb edik, bu salmon silosni yedi. Endi xudo xohlasa bu ham uvol bo'lmaydi, endi salgina xizmati bor. Hozir shunday qilib yoyib chiqdik tomorqaga. Nasib bo'lsa 4-5 kunda qurisa, 1-2 avdoramizda keyin yana ikkinchi etaj molxonaga chiqarib tashlaymiz. Xullas, ana shunaqa gaplar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangi bir video. Endi bu ham juda katta ahamiyatga ega video. Ko'pchilik har yil silos yopishda mana shunday xatolarni qilmasligi uchun sizlarga ham yetkazib qo'yayin dedim. Endi o'zimizda uyda qilingan silosni holatini sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapman. Bu uyalish yo boshqa qilish emas, prosta qolganlarga o'rnak bo'lish va bilmaganlar uchun mana shu narsani qayta takrorlamaslik uchun mana shu videoni qilyapmiz do'stlar. Umid Rashidov YouTube kanaliga kirib obuna bo'lib qo'ysangiz, pastda podpisatsiya tugmasi bor, albatta shuni bosib qo'ysangiz, xuddi mana shunday chorvachilikda, qurilishda foydali videolar chiqib boradi. Albatta obuna bo'lib qo'ying, birinchilardan bo'lib shunday videolarni ko'rasiz va o'zingizga kerak bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lasiz do'stlar. Bugun chiqarayotgan sanamiz 2022 yil 25 noyabr sanasiga, haftani juma kuni, juma ayomingiz muborak bo'lsin do'stlar. Mana molxonamiz holati, xudo xohlasa molxonani ham yana so'rashgan, ularga ham bir molxonani yana abzor qilamiz. 3 yil poliga g'isht terilganiga 3 yil ketyapti. Uniyam ko'p kishi so'ragan, obzor video qilamiz nasib bo'lsa. Hammaga rahmat, sog' bo'lingizlar, bizni kuzatishda davom eting. Bugun xudo xohlasa bozor
Suatımız bana